Assalomu alaykum azizlar. Toshkent telekanalining qadrli, biz uchun sevimli bo'lgan muxlislari, sog' omonmisiz? Bugungi kuningiz qanday o'tayapti? Biz umid qilamizki, siz bugun oldingizga qo'ygan rejalarga qaysidir ma'noda bo'lsa ham erisha oldingiz va kayfiyatingiz chog'. Endi esa taskin olish, orom olish fursatlarida siz pultni oldingiz va Toshkent telekanaliga sozlandingiz. Efirda esa siz kutgan, sizga marhamlar taqdim etishga shay bo'lgan taskin loyihasi va azizlar, bugungi ko'rsatuvdan, bugungi ijodkorlardan sizlar uchun yangiliklarimiz bor. Demak, 25 yillik ish tajribasiga ega bo'lgan mahoratli psixolog Nigora Pashobmurodova bugun studiyamizni mehmonlar. Assalomu alaykum Nigora opa. Assalomu alaykum. Kayfiyatingiz qanday? Juda ham a'lo. Juda ham yaxshi. Ko'rsatuv endi kechki vaqtlarda jonli tarzda efirga uzatiladi. Kelib olish fursatlari qiyin kechmadimi Nigora opa? Yo'q, aksincha, oqshom, kechki vaqt o'ziga xos chiroyli ko'chani ko'rinishlari, chiroqlar, hamma-hammasi boshqacha. Maftunkor kayfiyat beradi. Rahmat, rahmat. Azizlar, demak sizlarda bugun imkoniyat bor. Albatta, telekranlaringizda ko'rsatilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling va bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali izlab toping, savollarni yo'llang. Biz esa imkon qadar ularni o'qib, eshitirishga va sizni qiynayotgan u yoki bu muammolarga yechim topishga birgalikda Nigora opa bilan harakat qilamiz albatta. Nigora opa, umuman olganda mana o'lkamizga kuz kirib keldi va o'zini bir avj pallasida desak yanglish bo'lmaydi, to'g'rimi? Umuman olganda kuz vaqtida o'sha depressiyaga tushish, kuzgi yomg'irlardan bir tushkunlikka tushish holatlari ko'pchilikda uchrar ekan. Buni ba'zilar shu quyosh tanqisligi bilan asoslashadi, ba'zilar esa shu mavsum bilan izohlashadi. Siz qanday qaraysiz bunga? Kuzgi fasl o'zi odamlarda har xil hissiy-emotsional holatlar uyg'otadi. Masalan, kimlar uchundir bir ilhom fasli, chiroyli bir hamma tabiatni rangini hammasini borligi, sariq bor, yashil bor, qizil bor, hamma ranglarni uyg'unligi deb olinsa va kuzni go'yoki bir donishmandga ham qiyos qilishadi. Go'yoki o'sha jim turib, sukut qilib, bir nimani aytishga shaylanib turgan faslga o'xshatishadi. Va kuzda qanday kayfiyatimiz ko'tarishimiz mumkin? Nigora opa, nima qilsak biz doim o'sha energiyaga to'la bo'lamiz, quvvatga to'la bo'lamiz, doim tabassum bilan yuramiz. Nimalarga ko'proq e'tibor qaratish kerak? Kuzdagi o'ziga xos mana shu tarovatni, o'zidagi yuqori chiroyli kayfiyatni, inson o'zida baxt gormonlari deymiz, dopamin gormonlarini uyg'un faol bo'lishini ta'minlash uchun esa birinchi o'rinda passivlikdan saqlanish kerak. Ya'ni disfunksiya deyiladi. Qancha harakatsizlik, masalan, haroratni pasayishi, havoni sovishi inson harakatini to'xtatish kerak emas. Aksincha, kuzda juda ham mo'tadil havo borligini o'ziga singdirish, tabiatda dam olish va o'sha tabiatda atrofdagi bo'layotgan ranglardan jilo sifatida qabul qilish o'ziga. Insonni qaysi vaziyatga qanday munosabat, qaysi ko'z bilan qarashi uni o'sha ohangdagi kayfiyatga o'tishiga ta'sir qiladi. Demak, qaysidir ma'noda kuzgi depressiya deb ataladigan narsa ham bor odamlarda. Masalan, kuz kelishi bilan menda o'z-o'zidan yig'ilib keladi. Bu aslida haqiqatmi? Chindan bormi shu depressiya? Bor, bu narsa bor, kuzatiladi. Juda ko'pchilikda kuzatiladi. Aytishadi, kuz kelishi bilan deydi, meni yig'i bosadi, yig'lagim keladi, nimagadir bilmayman deydi. Yoki kuz kelishi bilan deydi, odamo bo'lib qolaman deydi, odamlarga qo'shilgim kelmaydi deydi. Va kuz kelaversa deydi, qanaqadir deydi, bir narsa ayriliqlar, mahzunliklar deydi. Xuddi yopirib kelayotganga o'xshaydi deydi. Sababi o'sha tabiatdagi barglarni to'kila boshlashi, daraxtlarni barksiz qola boshlashini go'yoki vidolashiga o'xshagan bir hissiyotlar bilan uyg'unlashtirilishi insonda. Demak, mana shunaqangi mahsullik beradigan kayfiyatni, hissiy holatni dominantligini keltirib chiqaradi. Tushunarli. Rahmat Nigora opajon. Buni bir kirish qismi qilib oldik desak bo'ladi. Bilasizmi Nigora opa, bizni taskin loyihamizda shunday bir an'ana bor. Har safar biz ma'lum bir mavzuni ko'tarib chiqamiz, uni muhokama qilamiz va aynan mana shu yoki bundan tashqari bo'lgan holdagi mavzular bo'yicha bizga savollar keladi. Qo'ng'iroqlar asosida ijtimoiy tarmoqlarga bizga murojaatlar tushib keladi. Va Nigora opa, keling bugun ayniqsa ayollarda ko'proq uchraydigan holatga bir men ta'kidlab o'tmoqchi edim holatni, ya'ni kim o'zimizni yaxshi ko'rishimiz, o'zimizni u yoki bu muammodan saqlashimiz, doim bir qobiqda yurishimiz, o'zimizni himoya qilishimiz, faqatgina o'zimizni o'ylashimiz va qaysidir ma'noda egoistga aylanishimiz haqida gaplashsak nima deysiz? Chunki bugun aynan psixologlarning faoliyati ijtimoiy tarmoqlarda ham anchayin faol va ulardan qaysidir ma'noda o'zingizni yaxshi ko'ring, faqat o'zingizni qadringizni biling degan tushunchalarni bot-bot eshityapmizda. Kimdir chindan
mana shunday motivatsion tarzdagi fikrlarni eshitib, o'zini oyoqqa qo'yapti, ma'lum bir maqsadlarga erishyapti va aksincha kimlargadir bu mutlaqo boshqacha ta'sir ko'rsatyapti. Shunga qanday qaraysiz? Bizni qadrimiz, o'zimizni yaxshi ko'rishimiz borasida. Ommaviy bo'lgan ta'kidlardan, savollardan biri hisoblanadi, chunki juda ko'pchilik aytadi, mani bir tanishim o'sha psixologlarga boradigan treninglarda yoki masa o'sha ma'lum bir bo'ladigan suhbatlardan shunaqangi xulosa oldiki, oldin palapartish harakat qilsa, palapartish hayot kechiradigan bo'lsa, tartibga tushdi, o'zgardi, hayoti, atrofi mazmunga to'ldi deydi. Yana kimlardir aytadiki, shu deydi, bordi, psixologlarga uchradi, o'sha o'zingni sev, meningni yuqori qo'y degan tushunchalar ongiga singib shakllangandan keyin dedi, o'z-o'zidan dedi, juda ham dedi, qo'pol bir egoizm darajasini ko'ra boshladik. Va bu dedi, men o'zimni bahoyim, menga shu yoqyapti degan ma'noda dedi, atrofdagi odamlarda dedi, e'tirozlarni ta'kidlan qabul qilmay qo'ydi dedi. Demak, inson o'ziga o'zi bo'lgan, har qanday sog' inson o'ziga o'zi bo'lgan munosabatlari bor. Sog'lom insonlar o'zini o'zi baholay oladi. Atrofdagi insonlarning ichida, umuman o'sha jamiyatdagi insonlarning ichida o'zini qadr-qimmatini, o'zini ma'lum bir darajalarini farqiga boradi. Lekin mana shu baholash darajasi chegaradan orta boshlasa, o'sib ketsa yoki jamiyatdagi normalarga to'g'ri kelmay qo'ya boshlaydigan bo'lsa, demak, o'z-o'zini o'sha insonni atrofdagilar nazdida, ko'zida, qarashida, xatti-harakati ham, fikrlashi ham juda ham noqis bo'lib ko'rina boshlaydi. Shuning uchun insonlarning o'ziga beradigan baho darajasining o'zining me'yori bor. Me'yorki o'sha jamiyatdagi atrofdagi odamlarni bizga bo'lgan munosabati bilan mutanosib bo'lish kerak. Tushunarli. Demak, bizda reklama va ko'rsatuv mutanosibligi ham bo'lish kerak. Telekanalda bizda azizlar reklama tomosha qilamiz. Igorpa, keling, ayni fursatlarda tomoshabinlarimizga bir kichik eslatmani yana takrorlab o'tsak, azizlar, sizlarda imkoniyat bor. Albatta, telekranlaringizda ko'rsatilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling, biz bilan bog'laning va umid qilamizki, Igorpa sizlarga kerakli bo'lgan maslahatlarni, psixologik ko'makni albatta taqdim eta oladilar. Nigorpa, va mavzuga qaytadigan bo'lsak, qadr haqida. Bilasizmi, insonni o'zini atrofdagi yaqinlaridan, nafaqat yaqinlaridan, o'zi taniydigan, biladigan insonlardan kutadigan narsasi unga bo'lgan e'tibor, mehr, qadr hissidir. Qanchalik biz atrofdagi odamlardan ko'proq qadr, mehr ko'radigan bo'lsak, shunchalik sog'lom bo'lgan energiyaga to'lib toshamiz. Va bizni biron bir yangi ishga qo'l urishimiz, yangi bir sohaga qadam qo'yishimiz yoki bo'lmasam ichimizdagi turgan g'oyalarni amaliyotga joriy qilish, tashqariga chiqarish imkoniyati shu qadar shiddatlashadi, tezlasha boshlaydi. Va bu qilgan ishimizdan o'zimiz ham mamnun bo'la boshlaymiz, chunki u sog'lom energiya darajasida bajarilyapti. Lekin qanchalik biz referentlar deymiz, insonlarning yaqin kishilar, ularni to'ldirib turadigan, quvvat berib turadigan, hayotiga mazmun berib turadigan kishilar bor. Masalan, ota-ona, tug'ishganlar, farzand, oila, bular bizning referent qatlamimiz hisoblanadi. Yoyinki bir tabir joiz bo'lsa, shunday aytadigan bo'lsam, bu bizni energiya zaryadlarimiz hisoblanadi, quvvat beradi. Quvvat olamiz ulardan. Biz ulardan motivatsiya olamiz, quvvat olamiz, yashovchanlikni olamiz va ular uchun ko'p narsalarga kuch, g'ayrat qila olishimizni, jur'atimiz borligini his qilamizda. Shuning uchun aslida insonni bir o'zi yolg'iz tarzi shunaqa bir fikr bor karyerada, yolg'iz insonni karyerasi o'ziga hech qachon ahamiyatga ega emas deganda. Masalan, bir o'zingiz uchun karyera, shon-shuhrat, bilim yoki nimagadir intilishni qizig'i yo'q ekanda. Nimaga ba'zi yolg'iz ayollarni ko'ramiz, haddan tashqari o'sha ishga sho'ng'ib ketgan bo'ladi. Karyeristka deymiz. O'sha bizning karyeramizda, bizning yutuqlarimizda atrofimizdagilarning ham qanaqadir ta'sir bo'lish manfaati kutiladi. Masalan, farzandingiz sizdan huzurlanishi, ota-onangiz sizdan huzurlanishi, iftixorga to'lib g'ururlanishi yoki bo'lmasa sizning yutug'ingizdan qanaqadir yaqin insonlaringiz qanaqadir mamnun bo'lishi, mana shu o'zi aslida bizga energiya beradi-da. Mana shu energiya bilan harakatlanamiz va insonlarda agar atrofdagilarni shunaqangi bir referentlar qatlamidan tashqari, referent dedim-ku, o'zi yaqin insonlarimiz. Yaqin insonlar, biz tutashib, bog'lanib turadigan quvvatdagi insonlarimizdan tashqari har qanday inson uchun ham ulardan men ustun bo'lishim kerak yoki bo'lmasa ulardan ustuvorligim ko'rsatib qo'yishim kerak degan harakatlarimiz ana endi egoizm harakatlarga aylanib ketadi. Ya'ni bu manfaat boyagi farzandlar, oilasi, hammasini mamnunligidan kelib chiqib turib o'zining harakatlarini olib borayotgan faoliyat bilan undan keyin hammani lol qoldirishim kerak degan bir harakatlarning manfaati o'rtasida kattagina farq bor. Bu egoizmmi, bu kibrmi? Bu qaysidir ma'noda egoizm. Egoizm deb atashimiz, ya'ni o'zining manfaatini birinchi o'ringa qo'yib olish. Avval mening manfaatim, keyin
keyin ortib qolsa boshqalar degan bir tanlov bo'ladi-da bu yerda. Va shunaqa narsa bor, misol uchun ikkita odam qanaqadir dilxiralik bo'lib qolsa, kelishmovchilik bo'lib qoladigan bo'lsa, uzr so'rashga jazm qila olmasa, qiynalsa, ba'zan shuni shunday bir o'zi uchun oqlaydiki, "Meni g'ururim yo'l qo'ymadi" deydi. Aslida bu g'urur emas. Bu aslida kibr. Kibri. Biz uzr so'ra olmasligimiz yoki bo'lmasam bosh ega olmasligimiz yoki xatoyimizni tan ola olmasligimiz yoki xato qilmagan bo'lsak-da orani isloq qilish uchun birinchi qadam tasha olmasligimiz bu kibrning dalolati hisoblanadi. Nima uchun biz o'sha kechirim so'ra olmaymiz? Qanday jarayonlar o'tar bizdan Nigora opa? Qachonki bizda o'zimizga beradigan baho yuqori bo'lsa, juda ham o'zimizni ortiq sevamiz. Nahotki men bosh egishim kerak. Nimaga men bosh egishim kerak? Nimaga men birinchi unga ta'zim qilishim kerak? Nega degan ichki bir savollar o'zimizga bo'lgan munosabatlar ana shu odamlarning oldida bosh ega olmaslikka yoki uzr mendan o'tibdi deb ko'yinini ola olmaslikka bo'lgan bir to'siqni paydo qiladi. O'sha jazavadagi insonga nisbatan uni qarshisida turib, "Shundan mendan o'tdi, ayb menda edi" deb ko'ring. Shu qadar tushadi-da shu odam shunday ta'sir qiladi bu so'zlar to'g'rimi Nigora opa? Albatta, chunki ko'pincha shunaqa bo'ladi. Inson bir odam bilan kelishmayotgan paytda uni himoya, har bir insonning o'zining ijtimoiy himoya qobig'i bor, deb psixologik himoyamiz bor. Mana shu himoya har doim ishlab turadi. Masalan, ikkita odam tortisha boshlasa, uni o'zini o'zi himoya qilish funksiyasi faollasha boshlaydi. Va o'sha paytda qarshisidagi inson siz demayapti, masalan, siz xato qildingiz, siz aytdingiz, sizdan o'tdi demayapti-da, men xato qildim shekilli, men noto'g'ri tushuntirdim shekilli, balki men mana shu yerda xato qildim, bilimsizlik qildim, tajribasiz men deb o'ziga murojaat qila boshlasa, to'g'risidagi inson o'sha qanchalik bir jazavaga, g'azabga kirish imkoniyati pasayadi. Sababi unga hech qanaqangi nishon to'g'rilanmayapti. Sen degan xatolik bilan unga yo'naltirilmayapti-da. Natijada bu menga hech qanaqangi qarama-qarshilikda turmayapti-ku degan fikr o'zini o'zi himoya qilish funksiyasidan ko'tarilib, g'azabga, o'sha alamzadalikka o'tish imkoniyatini bermaydi. Mana shu hissiyotlarni qanday qilib biz oila bilan bog'lasak bo'ladi? Chunki bilamiz, oilada o'sha qaynona kelin, er va ayol munosabatlari, ona va farzand munosabatlari bor. Bilasizmi, shuning uchun ham oila psixologiyasida, oila munosabatlarida har doim aytamiz, bizning munosabatlarimizni o'zi yo nizoga yo bir-birimizni qabul qiladigan, bir-birimizni tushuna oladigan munosabatlarga olib boradigan yo'l hisoblanadi. Munosabatlar qanday? Masalan, nizoga olib boradigan munosabatlarda har kim o'zini "meni aybim emas" deb o'zidan soqit qiladigan munosabat tizimida bo'lsa, bilingki, bu albatta nizoga olib boradi. Lekin o'sha yerda qanaqadir bir xatolik o'tgan joyda yoki o'zi haq bo'lib turgan paytda balki men adashgandirman, balki mendan o'tgandir, men o'zimga bu xatoimni sezmayotgandirman degan ma'noda munosabatni o'zi tomonga mas'uliyatni ozgina og'dirib olishi o'rtadagi bo'layotgan taranglik holatini yengillashtiradi. Endi Nigora opa, o'sha qadr mavzusiga yana qaytadigan bo'lsak-da, o'sha bugungi kunda biz bilayapmiz, ayollar uchun, ayollarning rivojlanishi uchun ko'plab adabiyotlar nashr qilinmoqda. Jahon adabiyotlaridan ham biz erkin foydalanish imkoniyatimiz bor, chunki internet bor, muammosiz bu narsalar bo'ldi. U yoki bu kitobni topish va tabiiyki, ayol qanchalik o'sha bilimga to'lib borgani sari uning o'ziga bo'lgan ishonchi ortayapti va qadri ortayapti. Buni qaysidir ma'noda ijobiy sifat deb ta'riflasak ham bo'ladi. Bu narsa qachon foyda beradi? Oilasiga, farzandlariga bir qandaydir ruhiy madad bera oladi, bilim bera olsa, to'g'rimi? Lekin mana shu egallagan bilimlari o'ziga qarshi ishlashi ham mumkinmi? Albatta, qachonki o'sha egallagan bilimlarini o'zi o'zlashtirgan narsasini, qay darajada o'zlashtirgan narsasini hayotga to'g'ri tatbiq qila olmasa, endi u o'zi kutgan natijaga erisha olmaydi. Ya'niki biz aytamizki, ayolni o'zini ustida ishlashi, bilimga ega bo'lishi, o'zidan qanoat hosil qilishi hamda o'zini ayol sifatida, ona sifatida bir qancha ijtimoiy rollarimiz bor-da, madina, masalan, bajaradigan rolimiz bor. Asosiy rollarimiz bormi? Asosiysi birlamchi rol. Masalan, oiladagi asosiy rol nima? Turmush o'rtoq va ona roldamiz. Yoki bo'lmasa vaziyat o'zgarishmi, rollarimiz o'zgara boshlaydi-da. Masalan, ishxonangizga borganingizda asosiy rolingiz bu xizmatchi, ya'ni xodim vazifasida bo'lasiz. Nigora opa, oilada o'sha turmush o'rtoq va ona roli deyapsiz. Ustun jihati bormi? Qaysidir vaziyatda biz ustun bo'la olamizmi?
Albatta, çünkü mesela turmuş orta ve ana rolünü paralel oladığım bu şey, her ikilisi hem tek masuliyet yükleydi bizge. Lekin aytaylik farzandımızı bir amir masalasını hal qilayotganimizda, u bilan bog'liq bo'lgan muammo bilan duch kelib turganimizda, biz ona pozitsiyasini birinchi o'ringa qo'yamiz. Turmuş orta bilan bo'ladigan munosabatlar tizimida turganimizda esa turmuş orta pozitsiyasini ijro qilib berishga to'g'ri keladi. Demak, bilasizmi Nigor bu inglizlarda hozir joy kelganda aytib o'tay, shunda bir ibora bor ekanda, ya'ni good wife, good life. Yani yaxshi ayol bu yaxshi hayot degani, degan tushuncha bor ekan, haqiqatda to'g'ri. Chunki oilaning tinchligi, oilaviy munosabatlardagi sokinlik, rivojlanish, sog'lom muhit hammasini ayolga bog'lashyapti, bu qanchalik to'g'ri? Juda ham to'g'ri, juda ham qo'llayman, tasdiqlayman mana shu narsani, sababiki ayol oilaning muhitini, oila a'zolarining salomatligini, ularning kayfiyatini, ularning o'sha sog'lom ovqatlanishini, uyga kelib mazza qilib dam olishini, erta tongda yaxshi kayfiyat bilan, energetik bilan chiqib ketishini ta'minlaydigan oiladagi zot ayol hisoblanadi. Ana endi shuncha energiyani beruvchi, mana shuncha oila muhitidagi o'ziga xos pozitiv bir muhitni yaratuvchi shaxs, inson yagona ayol bo'lsa ona oilada, mana shu ayolni o'zining energiyasi o'ziga yetmasa, aytingchi, qanday qilib atrofdagilarga shu energiyani berish mumkin? Demek ayolni hozir aytayotganimizdek o'qigan bo'lishi, tushungan bo'lishi, o'zini hayotidan, baxtidan, o'tayotgan kundalik hayotidagi har bir voqelikdan rizo bo'lishi, tushungan, anglangan darajada bo'lishi hamda mana shu hayotidagi har bir narsani o'zini qadr qimmati bilan, shani bilan, o'ziga munosib bo'lgan qadrlashlar bilan bo'layotgan his qilgan ayol atrofdagilarga ham shunaqangi pozitiv energiya bilan qaray oladi. Şu enerji borasida Nigora bir misol uchun deylik, farzandlarimiz xasta bo'lib qoldi. Siz kuni bilan ishladingiz, ayol sifatida ishlab keldingiz, o'sha deylik davlat ishida deymizmi? Uyga kelib, uydagi xizmatlarni bajaryapsiz. O'sha farzandingizga qarashingiz kerak. Farzandingiz kasal, o'sha enerji deyapsiz-ku. Qarang, biz charchadik, toliqdik, cho'zilib oldik deyishimiz ham mumkin. Lekin shu farzandimizga qaysidir dorisini berishimiz kerak va biz unutdik. Biz nima qilamiz? O'rnimizdan turib shu dorini ichiramiz farzandimizga, to'g'rimi? Tezroq sog'ayish uchun. Lekin o'sha vaziyatda deylik, biror bir deylik yuzimizga niqob yo, qo'limizga niqob yo, qandaydir o'zimiz uchun kerakli bo'lgan mashg'ulotlarni bajarishga kelganda biz undan voz kecha qolamiz-da. Yaxshisi biz o'sha oromni tanlaymiz. Lekin bu yerda farzand turganida biz o'sha yo'q energiyani topib, paydo qilib shu ishga kirishamiz, to'g'rimi? Bu jarayon qanday kechadi, ko'rasiz? Chunki bizda onalik ichki onalik refleksi bor. Ona rolini bajarish, ijro qilish bor. Baribir u ustunroq ekanda, bu narsa hammadan ustun. Shunaqangi ustun dominanta holatki, bu energiya, bu mehr, bu quvvat bizni o'shani ijro qilmaguncha tinch qo'ymaydi, halovatsizlikka olib keladi. Demak, biz tinchlikni, halovatni, xotirjamlikni mana shu farzand salomatligini tiklash bilan bog'liq bo'lgan narsada his qilamiz. Shuning uchun ham u narsaga ko'proq yo'nalganroq bo'lamiz va farzandimiz baxtli bo'lishi, farzandimiz omadli bo'lishi, farzandimiz yutuqlari, hayotidagi unga keladigan har qanday imkoniyatlar, yutuqlar bizni o'zimizikidan-da ko'proq mamnun qiladi, xursand qiladi. Chunki har bir ona farzandida o'zini ko'ra boshlaydi aksini. Va ona bilan farzand munosabatlari juda ham bir-biriga yaqin tutashgan turadi. Otadan ham yaqinroq ba'zi holatlarda. Juda ham. Masalan, bizdagi kayfiyatsizlik aytadimiz, bir muchal davri deb aytiladi. 12 yoshgacha bo'lgan farzandlarda ayniqsa bu yaqinroq ko'rinadi. Masalan, onadagi bezovtalik, onadagi kayfiyatsizlik, onadagi behalovatlik farzandda injiqlik, uxlay olmaslik, qaysarlik, o'jarlik holatida aks etadi, ifodalanadi. Demak, farzand biz bilan energiya maydonida bitta maydonda bog'lanishga ega va bu narsa o'sha farzandni fe'l-atvorida, emotsiyasida, o'zini tutishda, kayfiyatlarida yaqqol ko'rinadi. Shuning uchun aytadiki, sizni hayotga qanday qarashlaringiz, nimalardan xavotirdasiz, nimalardan qiynalyapsiz, mana shu xavotir va qiynoqlar farzandingizni ham ko'chib o'tishini, u ham mana shu narsani his qilishini anglaganingizda edi, deydi. O'zingizni isloq qilishingiz osonroq bo'lgan bo'ladi. Nima qilishimiz kerak? Biz o'sha deylik ruhiy holat bizda zo'riqishlar bor, qiynalyapmiz. O'sha holatda biz farzandimizdan yashirishimiz kerakmi? Go'yoki o'zimizni baxtiyor qilib ko'rsatishimiz kerakmi ularni oldida? Bilasizmi, bu o'zimizni yashirib ko'rsatishimizni o'zi, masalan, emotsiyamizni o'zgartirishimiz o'zi bola uchun energiyani to'g'riladigan emas.
Yok, işlemeydi bu. İşlemeydi, işlemeydi bu narsa. Qachon ishlaydi, mesela o'zimiz tinch holatda, halovatli holatda, hamma narsaga nisbatan o'sha qabul qilish bilan turganimizda, bütün bir ruhiyatimiz tinchlangan, barqaror bo'lgan paytda, ana endi o'sha energetika farzandga ham ta'sir qiladi. Ayniqsa bu masalan ko'pincha onalarda shu payt kuzatiladi, farzand uzoqroq betob bo'ladigan bo'lsa, ha deganda tuzalib ketavermaydigan bo'lsa, har xil noxush fikrlar kela boshlaydi boshiga. Fikrlar, to'g'ri, buni tan. Nimaga tuzalmayapti, nega bunday bo'lyapti, endi nima bo'ladi degan bir behalovatlik fikrlar, o'ylar kela boshlaydi va mana shu o'ylar o'z-o'zidan onada negativ bo'lgan bir energiyani, yoqimsiz bo'lgan energiyani paydo qiladi va bu energiya bolani holatini yana ham qiyinlashtiradi. Qiyinlashtiradi. Agar siz bolangizga yordam bermoqchi bo'lsangiz, unga kuchliligini, demak, imkon qadar har bir muolaja yaxshi ta'sir qilayotganligini, ijobiy tomonlarini qiyosida ko'z o'ngingizda qidirib topishga harakat qiling va ijobiy tomonda o'zgarayotganini tasavvur qiling deyiladi. Nimaga faqat ona harakat qilish kerak? Nega opa otalarcha, otalarni roli qayerda bu yerda? Chunki bu yerda ikkita narsa turibdi. Otalar birinchi o'rinda ham farzand ham ona uchun mas'ul. Ayol uchun ham mas'ul. Otalar onalarga nisbatan ikki karra mas'ulligi bor. Ya'ni nima uchun biz aytmaymiz? Deylik, agarda otangizning kayfiyati yaxshi bo'lmasa, otangiz hayotdan norozi bo'lsa, albatta uni farzandiga ta'sir qiladi demaymiz. Nima uchun faqat onalar ro'yxati bilan bog'liq? Otalar kayfiyatini to'g'rilovchi, sozlovchi, otalar kayfiyatini pozitiv holatga olib o'tkazuvchi, farzandning ko'zining o'ngida otasining g'azabini, nafratini imkon qadar ko'rsatmaydigan va farzandiga otasini qanaqa dahalroq bir ta'sirlarini yumshatibroq, yengilroq qilib olib boradigan o'rtadagi vositachi ona obrazi bor-da. Ona shunday obraz. O'zi qadimdan o'zimizning taltetimiz shunaqa bo'lgan. Ya'ni onalar otasi qanaqadir bir jirkibroq, quporoq ohangda gapirsa ham bolasiga "Yo'q, oting shunga rozi bo'lmadilar" deb yumshatib gapirgan. Ota bilan onani, ota bilan farzand munosabatlarini har doim tarozining pallasiga solib turadigan, ikkovini tenglashtirib turadigan, ikkalasiga mehr ipini bog'lab turadigan vositachi bu ona vazifasida bo'lgan. Shuning uchun ham otalarni deb turib salbiy ta'sirini to'g'ridan-to'g'ri bolalarga bog'layolmaymiz. Bog'layolmaymiz. Qarang, Nigora opa, mana bevosita ko'proq yoshlar bilan ishlaysiz, to'g'rimi? Hozirgi kunda yoshlarni o'z ota-onasi bilan qanday muammolari bor? Nima muammolar ko'proq uchrayapti? Bilasizmi, ming afsuski, Nigora opa, keling, mana shu savolga javobni birozdan so'ng taqdim qilsangiz, hozir bizda qo'ng'iroq bor, jonli efirda qarshi olamiz. Assalomu alaykum. Marhamat, savolingizni yo'llashingiz mumkin. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Shukr deyik. Yoshim 40da, shu kompyuter o'yinlariga mukassam juda ham ketib qolganman-da, mana kompyuter o'ynataman, shu soatlar 7-8 soat, ba'zida 10 soatlab ham bo'lib ketadi. Shu odat qanday tashlasam bo'ladi? Mana shu bilaman, o'zi vaqtim ko'p ketayotganini, shu kompyuterdan chiqa olmayotganimni bilaman. Shu ish tashlamayapman-da. Nima qilsam bo'ladi mana? Nigor opa, savol tushunarli. Savol uchun rahmat, tushunarli. Bu juda ko'p hali eng so'ng paytda yoshlarimiz bilan duch kelayotgan ularga tez-tez muammo hosil qilayotgan vaziyatlardan biri hisoblanadi. Ya'ni virtual addiksiya masalasi aytiladi ilmda, fanda bizda. Ya'ni tobelik degani, addiksiya? Addiksiya bu bog'lanish, tobelik degan tushunchani beradi. Ya'ni o'sha virtual olamga, gadjetlarga, mana shu onlayn tarzdagi turli xil o'yinlarga mukkasidan ketish, berilib qolish. Juda ham chuqurlashgan holatda bog'lanib qolish holatlari. Bu aytaylik o'smir yoshdagi farzandlarda desak xato qilamiz. Mana hozir aytyaptilar yoshlarni 40 yoshdanman. 40 yosh bu deyarli ancha inson hissiyotlarini jilov olib olgan, o'zini bir aqliy bir hayotiy tajribasini aql bilan yo'lga qo'ygan davrga to'g'ri keladi. Lekin men ta'assufki, mana shu yoshda ham virtual olamga yoki misol virtual o'yinlarga nisbatan bog'lanish tobelik bor. Qayerdan kelib chiqadi? Birinchi galda shaxsni o'zidan qoniqmasligi mana shu narsaga olib keladi. Biz qancha atrofdagi odamlardan, do'stlarimizdan, yaqinlarimizdan muomalamiz uzoqlashib borsa, munosabat uzoqlashib borsa, ular bilan bo'ladigan o'sha doimiy tarzdagi o'zaro munosabatlarimizdan qoniqish hissi kamayib borsa, mana shu munosabatlardagi, muloqotdagi to'yinmaslikni virtual olamdagi to'yinish bilan o'zgartira boshlaymiz. Bu birinchi jihati. Ikkinchi jihati esa shaxsni
o'zini hayotidan yoki erisha olmagan yutuqlaridan, ko'zlagan maqsadlaridan qoniqmaslik hissi. Hech kimga ziddiyat yo'q, munosabatlar yaxshi, lekin o'ziga bo'lgan, o'zini oldiga qo'ygan maqsadlari va erishayotgan natijalardan qoniqmaslik hissi bor. Nima qilishlar? Mana shu qoniqmaslik hissida o'zini o'zi chalg'itish uchun, ovutish uchun mana shu addiksiya, ya'ni virtual tobiylikni kelib chiqish holatlari ham kuzatiladi. Bunday vaziyatlarda bilasizmi, ko'proq virtual addiksiyalar mana shu onlayn o'yinlarga tobe bo'lish, kirib ketish insonni ko'proq disfunksiyada harakatsiz holda o'tirishini, ko'proq hissiyot bilan to'yinish hissini beradi. Bu vaziyatni oldini olish esa harakatsizlikni harakatga o'zgartirish. Ya'ni o'zlarini kuch topishlar kerak, ya'ni harakatga o'zgartirish, ya'ni imkon qadar passivlikdan aktivlikka o'tishga harakat qilish kerak. Ikkinchi jihati bor, bizni bunday virtual tobiylikdan saqlaydigan yana bir narsa, ya'ni uzoqlashtiradigan ikkinchi bir imkoniyati bizdagi hobbilar. Hobbi degan narsa bu sevimli mashg'ulot. Inson uchun sevimli mashg'ulot. Va bu sevimli mashg'ulot aytaylik, o'sha onlayn o'yinlar o'zi bo'ladigan bo'lsa, shuni aktiv hayol hayot tarziga nimagadir almashtirishga harakat qilish kerak. Masalan, sportga almashtirishlar mumkin. Sportgami, suzishgami, umuman harakat bilan ijro qiladigan faoliyat turiga o'zini o'tkazishga majburlab bo'lsa-da mana shu holatga o'tishga harakat qilish kerak. Chunki mana shu biz o'zimizdan qoniqmayotgan paytimizda, norozi bo'layotganimizda, o'zimizga nisbatan qanaqadir talablarimiz ortib, erishgan yutuqlarimiz past baholay boshlaganimizda, bizda o'sha kortizon yoki bo'lmasa adrenalin, nur adrenalin degan insonni o'zini o'zi baholash imkonini, ijobiy baholash imkonini bekitib qo'yadigan gormonlar ishlay boshlaydi. Bu gormonlarni jismoniy harakatda, aktiv hayotda, aktiv faoliyat turida parchalash mumkin. Hozirgi holatda bu yigitimizda esa aynan mana shu onlayn o'yinlarda qanaqadir ichidagi paydo bo'lgan salbiy bo'lgan emotsional holatlar yoki qanaqadir qarama-qarshiliklar, chiqara olmagan noxush hissiy emotsiyalarini yutish hissi bilan, o'sha o'yindagi zavq hissi bilan maqlayap parchalayapti. Lekin bu tanadagi jismoniy energiyadagi parchalanish hissini bermayapti. Aynan buni jismoniy energetikani parchalashga almashtirish kerak bo'ladi. Rahmat, rahmat Nigora opa, kerakli tavsiyalar uchun. Azizlar, bizda esa reklama. Azizlar, efirda Tasken loyihasi va biz davom etamiz. Nigora opa, mening nazarimda sizning tavsiyalaringiz albatta bizga murojaat qilgan yurtdoshimizga as qotadi va meni fikrimcha bu muammo faqatgina ularda emas, aksariyat yurtdoshlarimizda uchraydi va ular uchun ham foydali bo'ldi degan umidaman va bizni navbatdagi qo'ng'iroq. Nigora opa, tayyormisiz? Qabul qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush ko'rdik. Jonli efirdasiz. Marhamat, savolingizni taqdim etishingiz mumkin. Men bu ko'rsatuvni muntazam kuzatib boraman-da. Mana shu insonlardan har xil savollar berishadi. Psixologlar ham insonku, ularda ham har xil muammolar bo'ladi, har xil tushkun holatlarga tushib qoladi deb o'ylayman-da. Psixologlar shunaqa holatga tushganda o'ziga ham yordam kerak bo'lgan vaziyatlarni kuzatganmisiz tajribangiz davomida deb savol bermoqchi edim. Rahmat, juda ham ajoyib savol. Juda ham ajoyib savol. Shunday kechganingizda depressiya paytida yoki bo'lmasa psixologlarga g'amxo'rlik nuqtai nazardan, biz faoliyatimizga bo'lgan e'tibor nuqtai nazardan berilgan savol, xursandman juda ham. Haqiqatda psixologlar ham inson, ularda ham emotsiya bor, hissiyot bor. Ularda ham qanaqadir bir o'zini chiqarishni xohlaydigan bir negativ yig'ilgan energetik holatlari bo'ladi. Masalan, psixologlar qachonki o'zini o'z energiyasini tozalamaguncha, ya'ni pozitiv energiya o'tib olmaguncha boshqa odamni eshita olmaydi, ham unga maslahat ham bera olmaydi. Boshqa odamlarga yaxshi to'g'ri maslahat berish uchun, eshitish uchun, uni holatini to'la his qilish uchun o'zi o'zini ruhiy holatini qoniqqan darajasida bo'lish kerak. Nima qilasizlar? Masalan, ko'p holatlarda aytadiki, cheksizlik degan narsa. Masalan, aytaylik, keng dala. Cheksiz bir yam yashil dala. Mana shu dala yashillik rang o'zi psixologiyada o'ziga xos har bir rangning inson ruhiyatiga ta'sir etish imkoniyati bor. Keng dala bo'ladigan bo'lsa, mana shu dalada turib, sokin holatda yoki jimjina dalani o'rtasida, dalani qirg'og'ida tomosha qilib turib, o'zining hissiy kechinmalarini ifoda qilish ham negativlar chiqarish imkoniyatini beradi. Bir haftada necha marta dalaga borib kelasiz, Nigora opa? Menda masalan, hozir o'zim ish faoliyatimdan kelib chiqamsa, keng dalaga chiqish imkoniyati deyarli yo'q. Yo'q. Ikkinchi jihati bor. Favvoralar oldida, ya'ni o'sha harakatlanib turgan suvni oldida suv tomchilari insonga juda ham pozitiv energiya beradi, yaxshi ta'sir qiladi. Chunki deylik, Nigora opa gapingizni bo'lib qo'ydim. Uydasiz, tasavvur qiling, uydasiz. Farzandingiz bilan qandaydir bir tortishuv vaziyat yuz berdi.
Nima qilasiz shu paytda? Bilasizmi, meni hobbim. Siz urushdingiz, deylik, uni qo'yib berdingiz va xolangki farzandingiz haq bo'lib chiqyapti. Ichingizdan sezyapsiz, lekin ona sifatida, undan ustun bir shaxs sifatida shuni unga sezdirgingiz kelmayapti-da? Bo'ladi-ku, juda ko'p shunaqa vaziyatlar bo'lib turadi inson hayotida. Bilasizmi, men mana shu paytda o'zimni o'zim yaxshi bir energiya to'ldirib olish uchun o'zim mandek hobbi shunaqaki, o'simliklarga qiziqaman. Biyologlardan kam bo'lmagan darajada o'simliklarga shunaqangi bir qiziqishim bor. Uyda xona gullarini o'stiraman. Yashang. Aytaylik, uni suvini nechta bor gullardan? Bilmayman, ancha har xil gul navlari bor. Aytaylik, o'sha kichik shoxidan ildizlagandan to ekib, ko'chatib, katta qilib to'ylarga almashtirish hammasi menga shunaqangi aytib bera olmaydigan darajada quvvat, energiya beradiki, mazza qilaman. Tinchlanasizmi? Juda ham tinchlanaman. Ba'zan shunaqangi bo'sh vaqtim bo'lganda gullarni oldiga borib, ularga parvarish qiladigan bo'lsam, ikkinchisi qanaqadir nimadandir bir tig'izlik holatiga o'tib, ruhiy taranglik holatiga o'tadigan bo'lsam, suvini almashtirish, barglarini artish, parvarish qilish meni umuman boshqa olamga o'tkazib qo'yadi. Natijada shu gulni parvarish qilib, o'zimni sevimli mashg'ulotim bilan shug'ullanib qaytib keldim. Bo'ldi, boyagi holat unutiladi menda. Demak, bu hobbi kerak. Albatta, hobbi kerak. Hobbi bu biz kutmagan darajadagi katta bir energiyani beradigan, bizni ruhiy tetiklikka olib o'taradigan mashg'ulot hisoblanadi. Biz u qadar ham e'tibor bermaymiz. E'tibor bermaymiz yoki masalan vaqtni ajratishga ahamiyat qaratmagan, lekin u bizni tubdan energiyamizni, tubdan ruhiy holatimizni o'zgartirib beradigan faoliyat turi hisoblanadi. Bunga juda jiddiy e'tibor berish kerak bo'ladi. Azizlar, demak, bizlarni tomosha qilayotganingiz, savol yo'llayotganingiz uchun sizlarga o'z minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Demak, Nigora opa ko'rsatuv avvalda ta'kidlab o'tgandim, ijtimoiy tarmoqlar orqali bizni kuzatish, savol yo'llash imkoniyati bor deb va bir yurtdoshimizdan SMS xabar kelibdi, o'qib beraman Nigora opa. Assalomu alaykum, yoshim 29da, kelin bo'lib tushganimga 7 yil bo'ldi, lekin haligacha shu oilani qabul qila olmayman. O'z uyimdek erkin his qilmayman. Bitta kelinman va hamma uyimishlar mening zimmamda. Hamma ishlarni qilishga harakat qilaman, lekin qaynona qaynotamning kuchli nazoratlari ochig'i menga yoqmaydi. Hamma narsada ularning har birlaridan albatta ruxsat so'rashim shart. Shuni talab qilishadi, lekin men buni xohlamayman. Axir kap katta insonman-ku, o'z ota-onamni ko'rish uchun, hatto ko'chaga chiqish uchun ham ruxsat olishga majburman. Go'yoki o'z hayotimni o'zim yashamayotgandek his qilaman. Hayotim boshqalarning xohishi hukmronligi ostida ekanligi meni qiynaydi. Qanday yo'l tutishimni maslahat berasiz, debdilar. Rahmat savol uchun. Bilasizmi, o'sha yangi oilaga, yangi muhitga moslashish uchun ma'lum bir o'zi adaptatsiya davrida taqozo etiladi. Aytaylik, passivroq tipdagi bo'lgan insonlarda, ya'ni yopiqroq bo'lgan, introvert bo'lgan, kam gap, kam suhbat bo'lgan insonlarda yangi muhitga moslashishi mumkin qadar bir 6-7 oygacha davom etadi oila psixologiyasida. Yilamasa? Yo'q, lekin bu yerda 7 yil haqida gap ketyapti. 7 yil bu yaxshigina bir muddat o'rtada. Bu yerda bittagina kelin, masalan, bir necha kelin emas, yagona bitta kelin bo'lish o'z-o'zidan qaynona qaynotani o'sha diqqat markazida bo'lishini taqozo etayotgan his qilishlari kerak. Ikkinchisi esa, masalan, o'zlarining uylarida bo'lganda ham nimadir bir ish qiladigan bo'lsa, albatta ota-onasidan ozgina ko'ynidan o'tadi yoki izn so'raydi. Shunga ketmoqchiman, xavotir olmanglar, borib kelmoqchiman yoki mana shu ishni qilmoqchiman degan ma'noda ota-onasiga bildiradi-da. Bitta oilada yashayotganmiz, lekin bir-birimiz boxabar qilamiz-ku, har qanday vaziyatda. Indamay chiqib ketmaymiz, chunki mana qanaqadir kech qolganimdan, ketganimdan ota-onam ranjimasin, xafa bo'lmasin, bezuta bo'lmasin degan ma'noda ularni ko'ynini avaylab turib aytamiz, ko'ngillardan o'tamiz, oldilardan o'tamiz. Lekin bu yerda bu qizimizni ozgina bir o'sha o'zini menini ustun qo'yish darajasini ko'ryapman. Ya'niki, o'sha oilaga moslasha olmayotgani bo'yicha shuncha vaqt ichida qaynona qaynotasini o'zi uchun bir posbondek, nazoratchidek qabul qilishi. Aslida ular ham ona-ku, ota-ona, turmush o'rtog'ining ota-onalari, buning ota-onalari, qizni ham va qaysidir ma'noda shu uyga borib kelmoqchiman, ota-onamni ko'rmoqchiman degan fikrlarini aytish ham, shularni oldidan o'tib qo'yish ham qo'pol yoki uning uchun qanaqadir og'irlik qilyapti. Ortiqcha nazoratdek tuyulyapti-da. Natijada mana shu holat bu oilaga ko'nib ketishga, bu oilani o'zini vatan deb qabul qilishga, mana shu oilada yashayotgan, o'tayotgan kunlardan mamnunlik, baxtiyorlik hissini tuyishga xalaqit beradigan faktor bo'lib turibdi. Demak, qaynona qaynota
sıfatı da ulan şu pozisyaya koyup bulgeler, hiçbir yakın olma gelirler. Bilmiyorum, biz otağınamız uyunu, kızlarımız mesela otağına uyunu terk edip ikinci bir aileye barışı, aslında bu uzlar için en katta pozitif enerji edip kabul kılış gerek. Bu oldu, çünkü o hayat ayol kişinin kadar uzuşuna kadar. Ayol kişi ikinci bir aileye baradı diye, uşa ailedeki otağınanı, otağınastik, ten kural degen, ya ki otağınastik kadirli degen derece münasebet uzge kıskıl aldıra alış gerek, tüy alış gerek. Ve ikinci cihatı, şu otağınalardan ruhsat soruyetken, qaysir ma'noda masalan keyin borasiz degan xafa qilgan bo'lishi mumkin yoki ranjitgan bo'lishi mumkin yoki endigina borib keldingiz u yaqindagina bordingiz u degan fikrlari qaysir ma'noda diliga og'ir botgan bo'lishi mumkin-da. Nigor aka, mana shu gapni eshitganda kelin nima qilish kerak? Yaqindagina borib keldingiz. Hech qancha bo'lmadi-ku degan fikrni eshitgan. Bilasizmi? Bunu aksar 70-80% kelinlarimiz eshitganda meni malol olyapti, menga xohlamayapti, meni erkinligim bo'yapti degan fikir uyg'onadi, ta'sirot uyg'onadi. Lekin buni boshqacha talqin qilish mumkin-ku. Qanday talqin qilish mumkin? Qaysidir ma'noda meni o'zidan yiroqlatgisi kelmayapti, uzoqlashtirgisi kelmayapti, uyini huvlab qolishini xohlamayapti. Men ketsam bir o'zlari qolishi yoki uy huvlab qolishdan qanaqadir ranjigandek bo'lyapti. Shuning uchun o'zidan uzoqlashtirmaslik uchun yaqinda borib keldingiz, meni qizg'onyapti degan fikr bilan talqin qilish mumkin-ku. Xafagarchilik paytida qanday qilib biz pozitiv narsalar haqida o'ylashimiz mumkin? Yugor opa, nima yordam beradi shunday vaqtda bizni fikrimizni o'zgartirishga? Deylik, jahlimiz chiqib turibdi. Biz 4 unsurdan tarkib topganmiz. Tuproq, olov, suv hamda havo. Xafagarchilikda bizni eng tig'iz vaziyatga olib keladigan narsa tez-tez chala-chala nafas olishlarimiz. Nafasni to'g'rilash o'sha tanamizdagi 4 unsurni bittasini to'g'rilab olish hisoblanadi. Chuqur nafas olib, burun bilan 1 2 3 4 5 6 7 gacha sukut bilan ushlab va 1 2 3 4 bichimizni sanab sekin cho'zib sharp puflagandek qilib nafasni chiqarishimiz. Shuni o'zida inson ancha tushadi. Anchagina tinchlanadi. Boyagi bizdagi behalovatlik, bo'layotgan jizzakilik so'niganligini, pasayganligini his qilamiz. Chunki o'sha tanamizdagi 4 unsur biz g'azabga kirganimizda yoki asabiylasha boshlaganimizda muvozanatini yo'qota boshlaydi. Va bu yo'qotilgan muvozanat o'zimizni o'zimiz boshqara olmaslik, har xil fikrlarga berilish, har xil so'zlarni aytib yuborish imkoniyatini keltirib chiqaradi. Shuning uchun g'azab va nafratda albatta o'sha tanamizdagi 4 imkoniyatdagi unsur muvozanatini saqlash kerak. Yoki bo'lmasa ba'zan bilasizmi, ko'pincha odam jizzakilikka kira boshlasa, daryondagi insonni yugurib borib, o'sha xona haroratidagi bo'lgan suvni taqdim qiladi, ichib oldi. İçesem, içkin kelyaptim demeydi. Doğrudan doğru beradi, içib ol deydi. U 1 2 xoplam suv ichgandan keyin deyarli boyagi holatdagi nafasam o'zgaradi, o'zining ham o'zgarishi boshqa holatga o'tadi. Demek bizde gidrobalans degan tushuncha bor. Gidrobalans o'sha tanani suvga bo'lgan ihtiyoji. Har bir tanani o'zini vaznidan kelib chiqib suvga bo'lgan ihtiyoji bor. Mana shu suv ihtiyojini bir xil mutadilda ushlash yoki bo'lmasa o'sha g'azab va nafrat paytida suvni xoplab-xoplab bo'lib-bo'lib ichish, demek insonni tezroq sokinlik vaziyatga o'tish imkoniyatini ta'minlab beradi. Nigor opa, shunday bir vaziyat bor-da, bu nohaqgarchilik vaziyati, ya'ni sizni nohaq ayblashayotganda juda ham qiyin vaziyat. Bunday vaqtda tabiiyki insonni o'sha himoya o'zini himoya qilish funksiyalari ishga tushib ketadi-da, lekin o'sha paytda o'zimizni himoya qilaman deb ba'zan ko'p notirishlar qilib qo'yamiz. Qanday qilsak biz o'sha vaziyatni to'g'ri boshqara olamiz? Biz nohaqlik vaziyatga juda ko'p, masalan, bu hayot taqozo qiladi, juda turli xil munosabatlar, bizning atrofimizdagi bizni tushuna olmaydigan, bizning tabiatimizga zid bo'lgan yoki bizning qarashlarimizni boshqacha talqin qiladigan insonlar bilan to'qnash kelishimizga to'g'ri keladi. Agar mana shu vaziyatda nohaqlik qurboni bo'layotganimizda, nohaqlikni o'zimizga nisbatan boshqacha bir talqin bilan berilayotganini his qilganimizda, aynan o'sha pallani o'zida o'zimizni himoya qilish uchun harakat qilishimiz bizni aldanib qolishimizga yoki noto'g'ri bir so'zlar aytib, noto'g'ri tomonga ketib qolishimizga olib keladi. Chunki juda katta nohaqlikka nisbatan ichki isyon turgan bo'ladi bizda. Mana shu isyon aql bilan fikrlashimizga, to'g'ri fikr yurita olishimizga, to'g'ri yo'l topa olishimizga bizga ba'zan xalal beruvchi faktor hisoblanadi.
Shuning uchun aytadiki, nohaqlikka duch kelganingda ozgina buddat bo'lsa-da sukut bilan mana shu vaziyatni o'zingga uzoqlashtirgin degan narsa aytiladi. Ozroq muddatda, tanaffusda ozgina inson mana shu vaziyatda o'zini to'xtatib olishi kerak. Bu to'xtatib olish esa boyagi ichki isyonni pasaytirib olishni, jilovlab olish imkoniyatini paydo qiladi. Nigora opa, yana bir kere o'sha qadr haqida siz bilan suhbatlashmoqchi edik. Albatta buni bizga ijobiy jihatlari ko'p, to'g'rimi? Baribir inson qanchalik o'zini qadrlasa, o'zini yaxshi ko'rsa, shuncha o'zini ehtiyotlidi, shu qadar o'ziga shu atrofida shu komfort zonasini paydo qilishni istaydi, to'g'rimi? Shunga harakat qiladi. Lekin biz istaymizmi, yo'qmi? O'sha plus bor joyda minus jihatlarini ham uchratishimiz mumkin bo'ladi. O'sha qanday o'sha chegaralarni, to'g'ri chegaralarni qo'yishimiz kerak o'sha qadrda ham. Bilasizmi, qadr ko'rish insonni o'ziga xos bir ehtiyojlar sirasida turadi. Uni talab qilib ola olmaymiz biz. Qachonki talab qilib olishimiz to'g'ri bo'ladi. Inson qadr ko'rmaganda shunaqa kuchli qarama-qarshi agressiya paydo bo'ladi. Bu agressiya yo'li o'sha ko'rmagan, qabul qila olmagan, yo'qolgan, yo'qotilgan qadr uchun qarama-qarshilik yoki javob bo'lib chiqadi. Qachon inson alamzadalikka kiradi, qachon inson kechirolmaslikka o'tib qoladi, qachon inson atrofdagi insonlardan hammasidan qanaqadir uzilgisi kelib qoladi. Qachonki ijtimoiy kutilmalar degan narsa bor, ijtimoiy kutishlar deb aytamiz. Masalan, farzand onasidan mehrini, ardoqni, quchoqlashni, unga bo'lgan biraligi, yaxshi bir munosabatlarini ochiq oldin ifoda qilishni kutadi. Mana shu kutilmalar hammasi yig'ilib turib, demak, ona bilan bola munosabatlarni paydo qiladi. Lekin ona mana shu narsani farzandga nisbatan ijro qila olmasa, ana endi farzand injiqlik bilan, qaysarlik bilan, qo'rslik bilan, qarama-qarshilik bilan javob qaytaradi. Nega? Chunki o'zi onasidan kutayotgan, olish kerak bo'lgan mehrni, iliqlikni, qadr hissini tuya olmadi. O'ziga e'tibor qaratyapti shu orqali. Albatta. Bu masalan kasallik tariqasida bo'lishi mumkin. Masalan aytaylik, bemor bo'lib kasallik bilan bu narsani javobini qaytaradi farzand. Yoki fe'l atvoridagi o'ziga xos salbiy o'zgarishlar bilan javob qaytaradi. Yoki bo'lmasa uzoqlashish bilan javob qaytaradi. Ota-onani hissiyotlarini qabul qilmaydi, onani gaplarini eshitgisi kelmaydi, undan o'zini torta boshlaydi, uzoqlasha boshlaydi. Demak, bu o'sha yetishmayotgan qadrni o'ziga xos bir belgilari. Va kattalarda ham masalan bir-birimizga nisbatan qadr hissi yetarli bo'lmaydigan bo'lsa, hech qachon meni tushunmagansan, hech qachon meni qadrlamagansan, hech qachon meni ko'nglim bilan hisoblashmagansan degan da'volar aslida o'sha insondan unga kelayotgan qadrni olish kerak bo'lgan qadr hissini tuya olmagandan kelib chiqadi. Nimanidir kutgani, lekin ololmagan. To'g'rimi? Chunki inson ongli mavjudot, har doim inson o'zini to'la to'kisligini, bu hayotda yashayotganligini, o'zini kimlarga kerakligini va qanchalik o'ringa ega ekanligini atrofdagilarni, insonlarni qadrdan kelib chiqib tuyadi, qadrdan kelib chiqib baholaydi. Lekin qadr shunday bir narsaki, o'ziga xos insonlardan zirakligini taqozo qiladi. Biz qachon, kimni, qaysi munosabatlar uchun qadrlay olishimiz kerak? Va bu qadrni ifoda qilayotganimizda o'rni bor, vaqti bor. Masalan, kechikkan qadr ham, kechikibroq berilgan qadr hissi ham insonga unchalik ta'sir etmaydi. O'z o'rnida, o'z vaqtida chiroyli bir ifoda bilan berilgan qadr juda ham kuchli ta'sir ahamiyatiga ega bo'ladi. Ba'zan shu kutish fursatlarida biz umrimizni boy beramiz, Nigora opa. Ba'zan shuna bo'ladi, bir umr qadr izlab o'tdim, bir umr qadrimni so'rab o'tdim. Ba'zan shuni bo'ladiki, yaqinda bir suhbatimizda men 40 yil deganda bir ayol aytayapti, men 40 yil deganda tan olindim. Qaynonam tomonidan 40 yil deganda, ha, bu demak yaxshi inson ekan degan bir hurmatni topdim. Shuncha vaqt o'tdi o'rtadan, deyapti-da. Aslida agar qaynona qadrlamaganda edi, hurmat qilmaganda edi, shu 40 yilda ham topolmas edi. Tushunyapsizmi? Faqat o'zi kutgan darajadagi qadr 40 yil deganda namoyon bo'lgan qaynonadan. Uni kutilmasi. Ungacha ham bo'lgan demoqchisiz. Bo'lgan. Qaynona ungacha ichidan tanob turgan yoki ma'lum bir harakatlarda, ohanglarda ko'rsatgan, lekin o'sha o'zi kutayotgan insonni talab darajasi bo'lmagan uchun bu qadr deb qabul qilinmagan, sezilmagan. Va 40 yilda degani, demak, mana shu andozada kutayotganida, kutayotgani 40 yil deganda qaynonadan to'la to'kischa namoyon bo'ldi. Ana endi chiqdi, deyapti. Aslida azaldan bo'lgan. Bo'lgan. Azaldan bo'lgan va bo'lmagan narsa 40 yil deganda ham bo'lmasdi, shakllanmasdi.
kutganimiz kelmasa-chi? Bazen şimdi bu arada çünkü biz hemen hem özümüz kütken dersen olamazlığımız mümkün. Mesela olamayanımızda kimlerden aynı hesabı biz neyin yakınlarımızdan olamayan kadarımız köpürük alamliroq bo'ladi. Topa doğru. Alamliroq bo'ladi de biz bu dersen aytaylik en yakın insanlarımız, ota-onamızdan yoki farzandlarimiz çünkü suyangan insanlarımızda ular. Mana shulardan olamayanımızda alamliroq bo'ladi. Lekin biz baribir berishimiz kerak. Baribir berishimiz kerak çünkü uzatilgan har qanday energiya, uzatilgan mehr, uzatilgan qadar hiç qachon shundoqlikcha singib ketmaydi, yo'q bo'lib ketmaydi. Qayerdadir kechikibroq bo'lsa ham, qayerdadir uzrlar asnosida bo'lsa ham, qayerdadir afsuslar darajasida bo'lsa ham bizga barib qaytadi ifodalanadi. O'sha insondan emas, boshqa insondan ko'proq, 10 chandon ko'proq bo'lib qaytishi mumkinmi va biz o'sha 10 chandon ko'proq bo'lgan qadrni o'sha deylik bermayotgan qadr egasini o'rnini bosadimi demoqchi? To'ldira oladimi? To'ldira oladimi? Aslida bitta insondan kuta olmagan qadrimiz boshqa insondan to'ldirilmaydi. Chunki inson betakror, hech qachon bir inson o'rnini ikkinchi inson bilan biz to'ldira olmaymiz. Chunki har biriga o'ziga xos qarashlarimiz, kuchlarimiz, har biriga har xil munosabatlarimiz bor. Bu bir tomon. İkinci tomoni insoniyatda shundayki, bir narsani qadrlamayotgan bo'lsa, lekin undan qadr ko'rib tursa o'ziga nisbatan u qaytarishini bilmayotgan bo'lsa, xuddi shunaqa boshqa insondan ham o'zi bergan qadrni qaytarilmagan qaytimini olganda, o'sha og'rini his qilganda, ha deydi. Demek bu og'riq palonchidagi bo'lgan narsa shunday bo'lgan ekanda. Aslida tan olgisi kelmayotdi, ana endi tan oldi. O'zi shu narsani o'tkazib ko'rganda, tan olganda, ana undan keyin uzatishni boshlaydi, berishni boshlaydi. Nigora, endi mana shu haqida gap ochildi. Nima uchun shu qadar biz yaxshi gapimizni yaqinlarimizdan ayaymiz? Ayaymiz. Shu qadar bir shu va sen yaxshisan, shu ishni zo'r qilibsan, bugun ko'rinishing zo'r, bugun mendan ham chiroyli kiyinib kelibsan. Misol uchun-da nimaga shu maqtovlarni, alqashlarni biz qizg'anamiz, etmaymiz, ichimizda olib yuramiz. Bilasizmi, biz buni mana shu so'zni notanish odamlarga ishlatamiz ko'proq. E'tibor bering, ishlatamiz. Tanışlarımızga nisbatan. Lekin oilamizga, yaqin insonlarimizga nisbatan juda ham kam ishlatamiz rostdan. Chunki aytishim shart emas. U men o'zim yaqinim-ku, yaqin insonim-ku, aytishim shart emas. Aytmasam ham u mendan baribir ko'yni to'q degan fikrdamiz. Vaholinki, atrofimizdagi insonlar bizdan mana shu narsani bilganda, ha, meni yaqinlarimga ma'qul kelibdi. Yaqinimga mana shu narsa yoqibdi. Yaqinim shundan kayfiyati ko'tarildi degan bir ko'tarinkilik ruhi juda ham yuqori bo'lishini o'tkaza olmaymiz. O'tkaza olmaymiz va boshqalarga shunaqa chiroyli ko'rindi, yaxshi kiyinibsiz yoki ko'rinishingiz yaxshi degan so'zlarni aytish bilan go'yoki o'sha insonni e'tiborga tushdim deb qabul qilamiz o'zimizni-da, unga bildirayotgan komplimentlar bilan. Aslida hayotda insonlarni har birini hayotda har bir birga yashayotgan insonlardan oladigan komplimenti juda katta quvvat manbayiga ega. Masalan, oddiy damlagan choyida, tayyorlagan salatida, olib kelgan ko'chadan bozordan ko'tarib kelgan narsasida, yoki bo'lmasam bolasini olib kelgan bahosida, o'rnida berilgan komplimentlar ularni rivojlantiruvchi, o'stiruvchi faktor bo'lib xizmat qiladi. Yodida ham qolib ketadi. Yodida ham qoladi. Va o'sha inson mana shu narsani yana ham chiroyliroq, yana ham mukammalroq qilish istagiga o'ta boshlaydi. Motivatsiya bo'lib ta'sir qiladi deb qoladi. Rahmat Nigora opa, bugungi bir soat uchun sizga tashakkur bildiramiz. Salomat bo'linglar. Ko'rsatuv sizga manzur keldimi? Juda ham. Ko'rsatuvda birinchi bor ishtirok, lekin ko'rsatuvdagi tabiiylik, jonli holat, mana bu bevosita muloqotlardagi odam mazza qilib o'zidan huzurlanib qiladigan muloqotlar, bular hammasi menga juda ham manzur keldi. Rahmat, rahmat kattakon. Azizlar, hech qachon biz to'ymaydigan bir narsa bor, bu mehr. Shunday ekan, mehringizni ko'p-ko'p taqdim eting va albatta borliqdan sizga mana shunday ko'p-ko'p mehr albatta qaytadi. Qadringiz baland bo'lsin azizlar, doimo o'zingizni yaxshi ko'ring va atrofingizda go'zal vaziyatlarni hosil qiling. Bu Taskin teleloyihasi edi. Kelasi pashshanba ko'rishguncha, salomat bo'ling. Nigora opa, tashakkur. Salomat bo'ling.